Mockga imtihondan где-то 2,5 oy oldin topshirdim. Birinchi mockimni. 6,5 chiqdi. Qiyin bo'lgan narsa men uchun reading. Nimalarda qiynalgansiz? Misol uchun, hozir vocabulary ba'zi kamligi. Tushunardim, lekin javobini topolmasdim. Qanaqa metodlardan foydalanasiz? Там подкаст, TED Talks или вот saytlardan тоже foydalanganman. Lekin качественный 8-7,5 oladigan essaylar yozardik. Listeningim birinchi mokim 6,5 chiqqan. Bu Ronaldo gapdi. Practice makes perfect deydi. Face to face topshirdingizmi yo o'sha CD formatdan? CD formatda. CD formatda kun bo'yi tayyorlanarsiz. Da. Assalomu alaykum hammaga. Thomson o'quv markazi YouTube sahifasiga xush kelibsizlar. Bugun biz E'zozaxon o'quvchimiz bilan suhbat qilamiz. Ular qanaqa qilib IELTS ga tayyorlanganlari va necha ball olganlarini batafsil sizlarga aytib beradilar. Videoni ko'rishdan oldin sahifamizga obuna bo'lib, like-ni bosib qo'yishni unutmanglar. Biz shunaqa qiziqarli va foydali kontentlar chiqarishda davom etamiz. Agar tayyor bo'lsanglar, qani ketdik. Assalomu alaykum. E'zozaxon, yaxshimisiz? Yaxshi keldingizmi? Sizni ko'rganimizdan xursandmiz. IELTS oldingizmi? Hayot qalay ketyapti IELTS olgandan keyin? Qanaqa bo'lyapti? Yaxshi, там больше свободного времени появилось. Там сертификат. Maza bo'lyapti, mana yelkadan tog'larilgandek bo'ladi, yengil bo'ladi. Особенно вот ekzamendan endi chiqqanimdan keyin bo'ldi, endi reading, writing hech nima qilmayman deb. Вот. Xo'p, endi bizga o'sha IELTS olganingiz, qanaqa tayyorlanganingiz, o'zingiz haqingizda ozgina qisqacha ma'lumot bersangiz kuzatuvchilarga. IELTS ga tayyorlanayotganda men o'zi общий 3 oy tayyorlandim. Именно IELTS uchun. Вот, birinchi mokim 6,5 chiqqandi. И вот IELTS topshirishdan oldin где-то 1 oy oldin mock topshirdim. 7 chiqdi. И imtihonni o'zida уже 7,5 oldim. Вот. Mock qaysi anaqa sanalarda topshirdingiz? Misol uchun imtihondan 1 oy oldinmi yo 1 hafta oldinmi? Mockga imtihondan где-то 2,5 oy oldin topshirdim. Birinchi mockimni. 6,5 chiqdi. Вот, keyin 1 oy oldin где-то yana bir marta topshirdim, 7 chiqdi. И вот imtihonni o'zida keyin oldim. Zo'r. Nima sababdan o'zi ingliz tiliga qiziqqansiz? Nima sababdan o'zi IELTS topshirdingiz? Qanaqadir misol uchun o'qishga kirishmi yo boshqami? Da, o'qishga kirish uchun men voqliroq litseyga kirmoqchiman. O'shaning uchun voqliroq tayyorlanib, voqliroq sertifikat olmoqchi edim. 9-sinfni demak tugatasiz, keyin litseyga kirasiz. O'shanga sertifikat oldingiz. Yaxshi. Siz bo'lmasa qaysi litseyga kirmoqchisiz? Westminster. Zo'r, juda ham zo'r. Xo'p, oldin IELTS topshirganmisiz yoki bu birinchisi bo'lganmi? Yo'q, bu birinchisi bo'ldi. Birinchisi bittada 7,5 oldingiz, 15 yoshingizda. Juda ham zo'r natija. Tayyorlanish vaqtida qanaqadir qiyinchiliklar bo'ladi-ku, baribir. Sizda ham shunaqa qiyinchilik bo'ldimi? Misol uchun reading bor, listening bor, boshqa o'sha bo'limlar bor. O'shalarda qiyinchilik bo'ldimi? Qanaqa bo'ldi o'zi? To'g'risini aytsam, eng qiyin bo'lgan narsa men uchun reading. O'zi вообще ingliz tilini o'qiyotganda eng qiyin narsa reading edi. O'shaning uchun ham readingim eng past chiqqan 7. Вот. Qolganlari lekin oson bo'ldi. Просто har kuni practice qilganman. И вот o'shaning uchun ham readingda nimalarda qiynalgansiz? Misol uchun qanaqadir vocabulary ba'zi kamligimi yoki qanaqadir tushunmaganingizdanmi, comprehensiondanmi? Nimada qiyinchilik bo'ldi? Readingda kechayotganda. То, что больше comprehension и плюс tushunardim, lekin javobini topolmasdim. И плюс ballim stabilni 7 turardi, lekin sal vaqt o'tib oshirdim, no IELTSda baribir 7 oldim, stabilni ballim. Time management degan narsalar bor, unda qiyinchilik bo'lmadimi? Yo'q, unda qiyinchilik bo'lmagan, chunki har doim multitasking bilan ishlardim. Asosan qanaqa misol uchun metodlar bo'ladi-ku, baribir qanaqa metodlardan foydalanasiz readingga yetayotganda? O'zim именно metodlarim bo'lmagan, просто shu birinchi savollarni o'qib, и вот shu именно savollarga tekstdan уже javob qidirardim. Birinchi savollar bilan. Zo'r. Qolganlarga misol uchun IELTS topshirayotganlarga nima maslahat bergan bo'lardingiz readingni oshirishda? Readingni oshirishda обязательно качественный analiz qilish kerak. Men shu narsani prям ko'p qilmaganman, o'shaning uchun ham past chiqqan. Demak, misol uchun 10 ta test qilmaganda bitta test qil, lekin chuqur analiz qil demoqchisiz, to'g'rimi? Mana detallargacha yangi so'zlarni ochib, boshqa qilib, nimaga shu yerda xato qildim deb. Tushunarli. Qolgan sectionlarda nima bo'lgan? Listeningda Listening menga в основном onlayn resurslar yordam bergan. Там подкаст, TED Talks или вот saytlardan тоже foydalanganman. Speakingda основной o'zim bilan o'zim gaplashib, o'zim bilan intervyular qilib, shunaqa qilardim. И плюс постоянно там supportlar bilan ham. Насчет writingga
Miss Muslima menga rosa yordam berganlar writing bilan. Именно вот Miss Muslimani taktikalari, mani ustozim taktikalari, я считаю, Tanishtirib o'tib ketsangiz, shu да. ustozingizni Miss Muslima. Ustozim mani Miss Muslima, I love you so much. Agar men boshqa o'qituvchida o'qiganimda, o'ylayman, to, что bunaqa ball olmagan bo'lardim. Chunki, например, writing 7,5 oldim writingdan, и hamma ham ololmaydi bu ballni, o'zi to'g'risi. И вот именно Miss Muslima, то есть nima qilardilar? Bizga tema berardilar, и вот получается ChatGPTga bu temani urib, biz har xil resurslar qidirardik. Googledan bunga har xil faktlar, argumentlar tayinlanib, keyin vaqtsiz yozardik. Lekin качественный 8-7,5 oladigan essaylar yozardik. И вот vaqt o'tib, practicedan keyin writingim rosa oshgan. Именно shu metodika bilan. Tushunarli. Listeningga boya gapirdingiz-ku, listening shu narsalar eshitganman dedingiz. Aynan nima materiallardan foydalanardingiz? Misol uchun, YouTube'da videolar ko'rgansiz, to'g'rimi? Har xil videolar. Nima maslahat bergan bo'lardingiz? Tomoshabinlarga misol uchun IELTSga tayyorlanayotganlarga qanaqa nima ko'rishsin? Siz nima ko'rib tayyorlangansiz? Listening skillingizni oshirgansiz? Tam TED Talks bilan oddiy videolarga polностью butun fokusni qilish kerak emas. Chunki ular uncha ham ko'p foyda bera olmaydi agar faqat o'ziga fokus qilsangiz. Tam vaqtingiz bo'lganda TED Talks eshitishingiz mumkin или просто onlayn resurs. Lekin men uchun listeningda eng yordam bergan narsa bu bitta sayt Daily Dictation. Особенно CD kiritilgandan keyin вот там Cambridge listeninglarini olib, kompyuterda yozardim polностью eshitgan narsamni. Вот именно mana shu so'zli, tam vokabularimni oshirgan, so'zlarni to'g'ri yozishga ham вот именно shu sayt bilan o'rganganman. Tushunarli. CD haqida gapirdingiz. Misol uchun oldin paper based bo'lgan, endi yangi formatga CD o'tgan. Unda qiyinchilik bo'lmadimi sizda? Qanaqa ta'sir qildi sizga shu format? Misol uchun paper basedda qilyapsiz, qolganlar paper basedda qoldi. Misol uchun bir xil shokka tushib qoldi. Qanaqa topshirishni qiynalib qoldi. Sizda qanaqa bo'lgan shu situatsiya? Men birinchi eshitganimda, to'g'risi men ham shokda edim, chunki hech qachon men kompyuterda ishlamaganman-da. Unaqa har doim paperda qilardim. И вот readingda ham shu narsada qiynaldim. Lekin keyin sal vaqt o'tib, o'yladim, to, что вот kompyuterda qilishni boshlashim kerak deb, chunki aytdim-u, 6,5 olganman birinchi vaqtida. O'sha vaqt men вообще kompyuterda ishlamayotgandim. U paytda shu CD topshirgansizda, to'g'rimi? Да, например, listeningim birinchi mokim 6,5 chiqqan. Вот. Chunki yozishni bilmaganman kompyuterda. Demak, o'sha kompyuter oldida ishlatmagansiz, o'shaning uchun qiynalib qolgansiz. Da. Tushunarli. Bunda sizga nima yordam berdi? Misol uchun MOOC'lar topshirdingizmi, qanaqadir narsa qildingizmi, qanaqa texnikalarni ishlatdingiz shu kompyuterni rivojlantirishga? Chunki bir xil writing yozadi, writing yozganda ham tez yoza olmaydi. Chunki oldin ishlatmagan bo'ladi, qo'lda yozgan bo'ladi, writingda klaviaturada yoza olmaydi. Siz qanaqa rivojlantirdingiz bu skillni? Bu hammasi просто practice. Har kuni qivurish kerak. Там essaylarni ham juda ko'p yozursiz, именно kompyuterda. То есть saytda o'zida emas, например, Word'ni ochib, ichida essay yozsangiz, просто o'tirursiz, o'rganib ketadi. Qo'l o'rganadi shu. Ana gap bor-ku, Ronaldo gapi. Practice makes perfect deydi. O'sha gapda bo'libdi-da. Xo'p, endi qolgan skilllarga, sectionlarga detalni o'tadigan bo'lsak, misol uchun speakingga tayyorlanganman deyapsiz, support teacherlar bilan o'zim ham bu yerda o'sha gaplashganman o'zim bilan deyapsiz, bir xil qiynaladi, gaplasha olmaydi. Siz qanaqa qilgansiz bu anaqa situatsiyadan qanaqa o'tgansiz? Bilmadim, to'g'risini aytsam, o'zi speakingda menda hech qachon unaqa qo'rquv bo'lmagan. Xarakterim ham o'zi shunaqa. O'shaning uchun ham, но lekin agar вот kimdirdadir qo'rquv bo'lsa, men o'ylayman to, что вот главное там o'zingiz bilan gaplashsangiz, mana shu eng ko'p yordam beradigan narsa. Chunki yangi vokabulariyalar bor, ularni произношение bilan qiynalishingiz mumkin-da, и boshqalarning oldida это qiyin bo'lishi mumkin gapirish bu so'zlarni. Keyin o'shandan ham qo'rquv kelib chiqadi, noto'g'ri gapirib qo'ysam-chi deb. Lekin o'zingiz bilan gaplashsangiz, полностью o'zingiz bilan tam svoboda bilan gaplashasiz, qo'rqmasdan. O'shaning uchun ham мне кажется, o'zi bilan odam gaplashgani, или там o'rtog'ingiz bilan с кем вам комфортно. Вот mana shu narsalar yordam beradi. Tushunarli. Speakingda bir xillarni C1, C2 so'zlar o'rganib oladi-da, o'shani ishlatishga harakat qiladi. Siz qanaqa qaraysiz bu narsaga? O'zi o'sha ishlatsa, balli oshirib beradimi yoki обычный so'zlar ishlatish kerakmi? Qanaqa qaraysiz bu narsaga? Qiyin so'zlar ham ishlatish kerak, lekin qiyin ham bo'lib ketish kerak emas. Может там idiomы, collocations, и то kerakli joyda bir xil odamlar yodlab oladi, kerak emas bo'lgan joylarda aytadi. Bu juda ham balli pasaytirib boradi. Demak, bilmagan so'zni, ishlatmagan so'zini ishlatishga o'sha tavsiya bermaysiz, u balli pasaytirib tashlaydi.
Ha, yaxshi. Speaking necha chiqqan edi? 7. 7 mi? Yaxshi chiqqan ekanda. Chunki ko'pchilik speakingda qiynaladi-da, ya'ni kirganda hayajon bo'ladi, Da. boshqa bo'ladi. Siz face to face topshirdingizmi yo o'sha CD formatdami? CD formatda. CD formatda. Anu face to face topshirganda ko'pchilik ani Indian speakerlar tushadi-yu, ani sizda qanaqa tushdi Manda ham masalan? Indian speaker. Ha, CD-da ham demak Da. o'sha Indian tushadi-da. Ha, yaxshi. Unda misol uchun qolgan odamlar IELTSga tayyorlanayotganda bali past chiqib ketadi yoki boshqa narsa bo'ladi, depressiyaga kirib qoladi. Shunaqa anaqalar ham bo'lganmi sizda situatsiyalar? Нет. Chunki men в основном dramatizatsiya qilmaganman. То есть o'qish kerakmi? Просто o'qish kerak и всё. Там har kuni praktika qilib, по-моему, kuniga tam ozgina vaqt ingliz tili uchun ajratsa hech narsa qilmaydi. Da. Ingliz tili o'sha vaqt haqida gapirdingiz. O'zingiz qancha ishlatardingiz? Qancha vaqt sarflardingiz ingliz tiliga? Вот IELTSga o'zi 3 oy tayyorlanganman. И вот maktab payti maktabdan kelardim. И вот полностью matematika tam ingliz tiliga ketardim. И вот kechgacha dars qilardim. Вот 10-yanvarda topshirgan bo'lsam, kanikul bo'ldi-yu undan oldin. И вот butun mashq hafta до IELTS полностью вот o'tirib, ertalab turib, и вот kechgacha o'tirardim. Всё хорошо, нормально было. Demak, kun bo'yi tayyorlanardingiz. Da. Yaxshi. Maktab bordingiz, maktab xalaqit bermaganmi sizga? Chunki obedgacha o'qiysiz, o'tdan charchab kelasiz, darslar bo'ladi, boshqa bo'ladi, bosim bo'ladi, o'tda ham xalaqit berib qolmaganmi siz IELTSga tayyorlanishingizda? Maktab to'g'risini desam xalaqit bergan, chunki baribir ertalab turib, uyquga to'ymasdan keyin borib, darsdan keyin ingliz tiliga borish to'g'ri ham qiyin. O'shaning uchun ozgina xalaqit bergan, и поэтому иногда maktabga ham gapirib chiqaman. Ha, tushunarli. Ya'ni qanaqa noodatiy narsalar bo'lgan? Misol uchun, har xil qiziq narsalar bo'ladi IELTSga tayyorlanayotganingizda. Ko'pchilik bolalardan eshitganman, IELTSga tayyorlanayotgan vaqtda har xil qiziq situatsiyalarni aytib berishadi. Sizlarda ham shunaqa bo'lganmi? Gruppalarda, misol uchun, guruhinglar tayyorlanayotganda yoki qanaqadir mo'kdami? Misol uchun, mo'k topshirasiz, listeningda qaysidir joyini o'tkazib yubordingiz bilmasdan, adashib ketdi, chalkashib ketdingiz. Shunaqa situatsiyalar bo'lganmi? Конечно, да. Tayyorlanayotganda bunaqa situatsiyalar ko'p bo'lib turadi. Там listening, например, eshitayotganda просто, например, ответ пропускаете, eshitmay qolasiz, или readingda просто ulgurmay qolasiz. Chunki bu bor narsa. Reading bir xil payt oson tushishi mumkin, bir xil payt qiyin tushishi mumkin. Mana shu ham baribir balga влиять qiladi. Ha, tushunarli. Sizda mana bunaqa situatsiya bo'lganmi? Misol uchun IELTSga tayyorlanasiz, 6,5 yoki 7 ga yeta olmasdan qotib qoladi bitta joyda. Shunaqa anaqa vaqtlar bo'lganmi? Da, конечно. Mana shu readingda bo'lgan. Readingda men butun yoz, mana shu yoz faqat 6,5, 6 mana shunaqa 7 da turardim. Вот полностью hech oshmasdi. И oshmadi ham 7 da baribir qolib ketdim. Chiqara olmadim readingimni. Juda qiyin narsa men uchun. Lekin imtihon kirganingizda baland chiqdi, o'sha 7,5 chiqdi. Нет, Haqiqiy imtihonda. readingim 7 chiqdi baribir. Reading. Yo'q, ana overall aytyapman. Da, overall 7,5. Chunki mo'kda oldin 7 olgansizda, lekin haqiqiy imtihonda 7,5 olgansiz. Shu oshib chiqqan. Yaxshi. E'zoza, o'zingizga ishonmagan paytlar ham bo'lganmi IELTSga tayyorlanayotganingizda? Конечно. Там birinchi mo'k topshirganimda menda raytingdan 5,5 chiqqan. И o'shanda men raytingdan maksimum 6,5 olsam kerak deb o'ylardim. И plus IELTS topshirishdan oldin, 3-4 kun oldin o'zim bilan просто mo'k qilganimda 6 chiqib qoldi. O'shanda rosa. Spesialni rayting bo'yicha mo'k qilgansiz, to'g'rimi? Rayting bo'yicha. Tushunarli. Вот 6 chiqqanda rosa xafa bo'lib, maksimum shu 6,5 olib qolsam kerak deb o'yladim. Lekin natija boshqacha bo'ldi haqiqiy imtihonda. Zo'r. Agar IELTSni boshqatdan topshirish imkoniyati bo'lganda nimalarni qilgan bo'lardingiz? Qaysi yo'ldan yurgan bo'lardingiz? Boshqatdan imkoniyat bo'lganda sizda topshirish, tayyorlanish. Agar IELTS boshqatdan topshiradigan bo'lsam, o'ylayman, то, что men faqat o'zimizning darsimiz bilan chegaralanmagan bo'lardim. То есть haftada tam просто 3 marta darsga kelib ketish bu hech qanaqa natija bermaydi. Baribir odam o'zini ustida ishlab, har kuni o'qib, ingliz tili uchun qanaqadir vaqt ajratish kerak. И вот men boshidan boshlab shunaqa qilgan bo'lardim. Tushunarli. Demak, haftada 3 kun 1,5 soat bilan chegaralanib qolish kerak emas o'sha учебный center darslari bo'yicha. Bundan tashqari o'sha aytdingiz-ku, kuni bo'yi qilardim. Shu kuni bo'yi qilib turib, siz shunaqa natijaga erishgansiz demak. Keyingi savolimiz E'zoza, mana shu darajaga chiqishingiz uchun sizga qanaqa faktorlar yordam bergan? Misol uchun ustozingizmi yoki boshqa narsalarmi? Men 7,5 olishimga
o'ylayman, ustozim rosa katta sabab bo'lganlar. Вообще Thompsonning metodikasi ham, chunki, например, reading bilan listeningni birinchi mustahkam qilib olib, chunki reading bilan listening ko'p odamga baribir osonroq beriladi, chem writing или speaking. O'shaning uchun ham birinchi mana shu ikkita seksiyani juda kuchli qilib olib, или хотя бы shu bazaviy 7 ga chiqarib olib, keyin вот writing tam speakingga boshlasa bo'ladi. Demak, shu osondan boshlab keyin qiyinlarga o'targansizlar-da. Juda yaxshi. Speaking tayinlanayotganda qanaqa bo'lardi? Misol uchun qiyin partlarga o'tgan yilida writing, speaking bo'lsa, speaking qanaqa tayinlanardi guruhda? Speakingga tayinlanish uchun bizda o'zimizning kunlarimiz bo'lardi. Miss Muslima bizga bitta tema berardilar, вот hammamiz o'tirib 5-10 minut tayinlanardik. Tam vokabularni yig'ib olardik, ideyalarni, keyin bir-birimiz bilan o'tirib gaplashardik. Например, real examda part 1da rosa kam gapirish kerak, просто четко qilib gapirib berish kerak. Lekin biz har doim ko'proq gapirishga harakat qilardik, chunki bu praktikani rosa oshiradi. Vokabular ishlatishni ham kuchli qiladi. To'g'ri, chunki qancha ko'p gapirsa, shuncha rivojlanadi speaking. Demak, sizda Thompson maxsus metodikasi shu ustozingizni rollari juda ham katta bo'lgan. Juda katta. E'zoza, podkastimizga kelganingiz uchun sizga kattakon rahmat. Keyingi IELTS natijalarida sizga katta ballarni tilab qolamiz. 8,5, 9, xudo xolasa yana shunaqa podkastimizga baland natijalar bilan kelishni nasib qilsam. Ko'rib turibsizlar, E'zoza 7,5 ball sohibasiga aylanganlar. Shunaqa foydali va qiziqarli kontentlar uchun bizga obuna bo'linglar, like bosishni ham unutmanglar. Keyingi videolarimizda qanaqa narsalarni olib chiqishimizni xohlaysizlar, izohlarda o'z fikringlarni yozib qoldiringlar. Bo'ldi? Shu.